Xorvatiyadan salom. Kecha zaпрос qo'yganda shunga oilalarni tanishtirib boring deyapsiz. Eng kam ish haqqi 5 yevro ekan. Hozir biz ertalab 8 dan qaychib 5 gacha ishlaydi. Unda abit 1 soat 10 dan 11 gacha yana 1 soat dam olishga ketadi. 1 dan 2 gacha. Xorvatlar o'zini-o'zi odam qadrini yaxshi bilarkan. Shunga perikol bo'ladi. 9 soat ishlatganmiz. U abitdan kofe ichishlar o'sha soatda ketadi. Eng kami 5 yevro deb, mutaxassis bo'lsangiz, quruvchilar mutaxassis bo'lsangiz 7 yevrodan boshlanadi. Patsioner bo'lsa 5 yevrodan boshlanadi. Shunga anaqa qilib kelaverasizlar. Uni katta olinglar yo'q bu yerda. $3,000, $2,000 deb sizlarni allab sullab jo'natadiganlar emas. Eng kam ish haqqi soatiga 5 yevro. Yana qanaqa savollar bo'lsa, direktga murojaat qiling yo shu videoni ostiga kommentariyaga belgilab keting. Xorvatiyaga keladigan do'stim jo'natib qo'ying.